Haridolda kelish yapti. Mana bu qolar, xudo xolasi. Nima qiling? Yeyishlarini. Zora. Mazza qildi. İştahını qiling, iştahını bilan. İştahasini. İştahasini. Hadi dola hamas şitte doğsun. Hamas hadi dola yine kili yaptı. Assalamu alaikum. Sancar Bey Güskan Ahtumatlı Oğlum Nacilere. Bana bugün haftanın yekşembe günü 26 May 2024 yıl. Biz Farg'ona viloyat Buvayda tumani yangi qo'rg'on shaharchasi Cho'mboshi Qo'ng'irot mahallasidamiz. Ya'niki, sag'dirgan xonadonlarga kelganmiz. Hurmatdagi yigitlar, buqalar kelgan. Shular haqida chiroyli qabul qilib beramiz. Ekraningiz o'ng tomonda podpisasi tugmachasini bosib obuna o'qib qo'ysanglar, siz biz kirgizib borayotgan videolarimizni sizlardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lsa, hurmatli obunachilar, buqalar ko'ryapsizlar. Bu yog'asa xalq bo'lsa, dala bo'lib, mollar. Buni oborasi to'g'ri yerimga tashlaydigan jonivorlar. Shular haqida chiroyli qabul qilib beramiz. Ekraningiz o'ng tomonda podpisasi tugmachasini bosib obuna o'qib qo'ysanglar, siz biz kirgizib borayotgan videolarimizni sizlardan bo'lib ko'rishga Mesela bu ondan da şarkı kurmadaki güler. Biz Telegram kanalımız var. Sancar Bey Güzdür nomlanırken öte abone olup kusuyorlar. Akamız Üymaz'ın lakasiyasını kop koyalımız. Lakasiyasını böyle bir kere orası da kalırsa. Sadır da Üymaz'ın yazıp koyalımız. Lakasiyasını bitti olsa doğrudan doğru gelin oradan. Ne dedi? Samarkand viloyati Toyli Oqtumani Payshanba Suyob qishlog'ida Haydar Bobo fermer xo'jaligida Sadır da gene filialları var. O'zingizlar bilasizlar. O yerda ham buqalar var. O yoqqa o'tishlaring mumkin. Uyog'dagi nomerni og'zaga aytib ketamiz, telefon qilib do'stlar. Uyog'dagi nomer aka bo'lgan nomerlar 97lik 396 48 44. Qaytaraman, 97lik 396 48 44 ga telefon qilsangiz, Samarqanddagi nomer. Bu yoqdagi akalarimiz nomerlarini ekranga yozib qo'yamiz. Qo'yiladigan nomerda WhatsApp, Telegram bor, onlayn savdo bo'ladi. Bemalol kelishlar mumkin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hammaga assalomu alaykum. Loyim xalqimiz tinch bo'lsin. Osmon musaffo bo'lib, hamisha xursandchiliklar bo'lsin Sanjarxon. Sizga ham faoliyatingizga omad tilaymiz. Rahmat. Allohdan baraka tilab, xolosa kanalimizda obunachilari doim zo'r bo'lib yuraversin, ha? Doim. Xolosa Sanjarxon, buqalar endi bir qatta tanishtirgan bo'lsangiz kerak, xolosa sifatlari o'ta ham udor. Ettozi 20 nechta ham. Yo'q-da. Mayda razmer bor, bonus bo'ladi bahosi. Xolosa Kutura tayinlanib turadi, shunaqa o'ptim olaman deganlar baholarni ko'rib, xolosa lakni orqama chag'i ham, oldima chag'i ham bosib qo'yaveradi. Sadadagan mana narsa. Samarqandda nechta mol bor? Sanjirxon, Samarqandda bir 40 ta 45 ta buqamiz bor sotuvda. Etga ham bemalol o'taveradi. Bo'lsa 90 deydi, 50 ta ketgan bo'lsa 40 ta bor ekanda. Pul o'tkazish, ko'chirma, hamma yo'q bo'ldi Sanjirxon. Sanjirxon, mana buqalarimda sal bunday ko'rinmasa qilyapsizmi? Buni partiyasidan buni ko'rinmasa qilasiz. O'tgan partiyada ham chiqarganmiz. Betkani 30 ekta kelib qo'shilgan. Qo'shildi. Ha. 18 ekka tushganda yana 300 kelgan. Betki 18 ta tushgan, lekin xudo xolosa hozir baholarni ko'rasiz, o'tgangi partiyadan 12 tasini Shahrixondan Shahrixonga ketdi. Nima oti? Bobur akaga ham ketgan buni partiyasidan. O'ta kattalarni olgan, lekin u aka ham zo'r buqalarni olib ketgan. Kecha ham Qashqadaryoga, Surxondaryoga, Xorazmga mollashib ketdi. Kecha 3 mashina mol chiqmasin, jadonda xolos hammasi yo'lda, yana dastlabkaga chiqib ketadigan mollarimiz nariga chetda Sanjirxon. Ona Toshkent yangi yo'lda. Toshkent yangi yo'lga ketadi. Toshkent yangi. Bu o'zi kecha ketish kerak edi, kecha jitcha o'z mashinalar to'lib qoldi, chiqa olmadi ular. Bu i3da. Uchalasi chiqib ketadigan. Qashqadaryo Mirishkoriga ham ketgan kecha Sanjarxon. Yangi yo'l. Yangi yo'l otimi Nur Sultonga ketgan. U o'zimizda ko'p mol olar, o'zi boquvchi bola. O'zi vodiydan Toshkentga ferma qilgan. Ha, tushunarli. Qaysi partiyadan olib kelgan? Daqiqa tushan Sanjarxon. Ketdi. Hozir 1 2 3 bitta 4 ta partiya molimiz bor. Uchastkani bitta olib qo'yamiz. Etga ham yana yangi mollar qo'shilgan. Uchastkaga ham o'tamizmi? Ha, ko'radi. O'sha videoni uzaytirmaymiz. Boshladik unda. Haydan, haydan, haydan vaqt ketadi. Unda u yoqqa o'tib ketsak vaqtimiz cho'zilib ketadi. Siz haydoring. Videoga qo'shib yubormiz, sal yaqinlab to'lavermadik-da. Ya, chiqib olsin. Haydan, haydan. Hali anchada vaqtda chiqadi bu. Chiqib olsin, chiqib olsin, chiqib olsin. Haydan Quvonchbek. Qo'lsin. Sinjidan xudo xolosa dastlabkaga harakatni qilib turaveradi. Musofirlarga aka-ukalar ichidan bitta olsa ham, ikkita olsa ham skrashot qilib tashlaveradi. Hozir bor-u,
bahalarını, real ne bolidan bahalarını mal düşüp kutsat koyuyor ama işte bir tek talaman de geldi içinden telle oluyordu, kötü oluyordu. Böyle. Anam Allah da halısı. Vicin bir ya. Ki sence lan köp, ben özümce mektepte yaşı okumayken benim onu komentarda köp ekokiller, yaşı gepler, telekler bildir yaptı. O tarz sigara kımet, layım. İşte yaşı telek bildirgeller, uyuyla koy bulsun. Hem işte kutsançılık bulsun. Doğru, mekan. Yüzde yüzde bu kabak olsun. Da halısı. Bu da hemen bir kalıcı dedi koysun. Ha? Bitti mi? Rezistansı benim çok pulu. 1.5 milyon ya 2 milyon ya farklılar. Kettes ben küçük inersi. Halatı bana kuras. Ben de bana şimdi yok şu yılları. Şimdi de tokolları. Ahırın arkamı 13 milyon 700 milyon verdiler. Kuras bahanı. Böyle. Aynı yok şu yılları mitki mağazıları 12.5 milyon ya piter. 12.5 milyon ha? 12.5 milyon. Ve bahalar öte yolu da kıbır ama. Bu değil lan. Neşte sana amacan? 63'te. Ken bana sence ha? Şşş. Kettik onu sen. Nahtayı durun. Nerede bağırıyor sence lan? Ben şu kodadan bağırıyor. 11 milyondan başlayalımız. Hop. Bunu yenide tügeşine metri koyalıydı ha. Kettesini yenge belet bakalarını. Aha. Ben yakalayın sence lan. O öntür yarım öntüren bas. 13 milyon 700 mi isimler ketteler ya. Hop. Kelerde bana şettekle olardım. Başkası olardım bana. Bana şimdi yok şu gelirler tuttu değil mi de? Ben şimdi yok şu gelirler. Öntür yarım mı gelirler? Bakal ahlini koyayım da mı al? Paç geldi yine. 13 milyon 700 mi isim. Hadi. Hamasın yok ki yardım ne okuysa ki 63 tane. 63 tane sence lan eğer bir cek olaydı yani bu sabah o. Eğer bu hazıl huzul gebbes eğer yürekten eğer bağırı önek kimli 200 misumdan gibi bir cek bir varamız. Ber ana. Dastabke hakikaten yaptı şahacatı yok. Yok yok dastabke bitti. Bana bak ki. Kıbir işe bana şahla avlık ol. 13 milyon son. Tokal avlık ol. Önek yarım milyon. Halatı var mı aldı sence lan? Ben de bana yok şu yıllar diyeyim 13 milyon 700 misumdan birler. Lekin bitti arkasını kutsattığında ayaklı yine. Hadi, saat öyle ki. İçiden kirlerdi. O buna tokal tutup diyor. Ne kadar daha böyle. 20 metre telle oladı. 20 metre telle olsa bari. Önlüç yerim bas. Önlüç milyon 400 milyon telle olursa. Böyle. Bir şey yaptırıyla has. Bitti de kırgızamız. Maylı mı? Otat tutuyla. Biz kutsamız. Ne baksa ne baksa? Halk kança arzan olsa biz şunca kutsamız. O gün adam bakıp bereket topu otsun. O, ne kadar mat maydanda sınırları. Ben ne için mal da bakarsın realini koyup yapıp gitme. Çünkü maksat buranın artışı pulunu alışı bastı. Şu anca dengeli erik eşe çekip ki soğudası koyuladı. Haydi haydi haydi. Ne kadar olsun? Tezleştir oğlum ne bakar? Bana sence daha ne? Maşına kalardı hem içeri kitardı bana. Körün de. Buna karşı yerinde cüde köpü. Tez hayda oluyor aslında değil mi? E tezlersin, malımız köp. Görün, 13 milyon 700 mi isimge koyulu yaptı. Kırsın, kırsın. Haydi, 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 haydi. Omacı, haydi Allah. Haydi, haydi, haydi. Hadi, saat oradaki. Hadi sence lan. En küçükler 11 milyon ne işte bu? 11 milyon daha mı? Yolga yaşlığı yok, 5 de var. Şu 60 liralıktan çıkartmayınsa 5 de çıkartmayalım. Aksariyet mi aldınız hiç buldun? Aksariyet mi aldın mı? 13 milyon 12 yarım milyon. Bırca gibi olsa 12 milyon 200 milyon istedim. Lebzin boyu için vereme. Otta sözünde bölü olsa için. Bölü olsa ben bölü vereme, halagen tarafını alıp gider. Sıkanaka bölü veresin. Ben ekkiye bölüp koyamam. O agen adam halagen tarafını alıp gider. Ya o bölü olsa halagen tamamını alsın. Vay siz çürmeyiz. Ben bölgende o... Tohtar tutayım. O kelepte bitti otasından bölerdi. O... Ona kadar o ben yürüyüşüm mümkün, o gün adam ciddi bunu kanıp kalsa bizde doğru kemik kalardı. Bu yüzden 35 tersine olalım. Bitti acelatken de 35'te acelemezse bir gün mümkün. Ha. O yüzden de 30 acele koyunca 5'te tenle olardı. Böyle gelişi bu yön bulu olardı. Doğru mu? Sence daha yendi ki, oy. O. Yine kadar, o katta razımiyatı bitti çıkarak, kim bundan gizli en küçük de razımiyatı çıkaramız. Yine babam bitti. Ama aşağı razımiyatı çıkarak. Tamam, gittik. Ki sence daha bana videoda ayıp gitti. Kette mal da bakarsın arzalatı beri orama. Lekin kiçkine mal kımmat. Çünkü rasfotu beraber giyem. Şimdi ben buranın mecburla mal aldırmayayım ben. Lekin kiçkinesine o kadar ilacı bakas kımmat. Özbekistan'da her bitti bir çay günü kuru olursa. Böyle. Haydi ile. Şunu da tezleştiriyoruz. Bu halin ayrı tamamen yok çünkü seyir. Şşş. Davay davay davay. Haydi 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 haydi. Hani? Dokulası in polonla yaman. Şşş. O burası zemin güteşi orası. Tuh. Eğer bunu tuz geçen. Zaxta olur. Haydi, haydi, haydi. Samarkand, Kaşkar, Sufhan öyledi. Bak bak siz bu anı. Küz geçen. Boyunla çapkiler diyor. Şimdi yeni olsayız. Bu çapkı çapkı metrin. Mikrofon yanıyız da.
Ayçon, ana simental dadası. Nima qaray? O algi ham chiqadi, qo'shib olasanmi, qo'shilmaydimi? Yo, u addenni u. U Sanjarxon. Buni ichida mana 30 gektarlikdagi buqalarda buni ichida u nadagi partiyaning mollaridan bor. O'tgangi safar videoga olgansiz, hozir ko'rasiz. Bo'ldi. Lekin baholari mana arzda kim olsa mazza qilaveradi. Bekarga videoda molimni oldi aytmadim, katta molni bahosini yo'lda qilib beraman. Bo'ldi. Endichi Sanjarxon, bitta qisqa ma'lumotni qilaykmi? Mashina ichidan bor-ku. Menga qarang. 14.5 millionga ham mol bor. Mana shu molni ichida. Nechta? 14.5 milliondanmi? Bitta bo'lsa ham beraman. Chunki bahosini pasaytirib qo'yib beryapman. Kattalarini bor, 14.5 dan 2 ta beray. Kattalarni kelari 4 ta bering, 2 ta emas. Yo, Sanjarxon unga mana 2 ta beraman. Har narsani jupi bilan bo'lgani yaxshi. Kigin bor Sanjarxon, bu yoqqa keng. O, Sanjarxon. Keladi bor. Menga qarang, shuni 17 milliondan tanlab olib chiqdi do'lar. Biz tomga ham chiqib turamiz, teskari qaramay. Bo'ram. Bo'ldi, oldim desa, keyin tomdan tushib turamiz. Bitta son nechta? Soni soni 30 bitta edi-da. 30 bitta. Bitta joyga gapni. Endi bor Sanjarxon, bitta joyga olaman degan martiga bor-ku. U labizdan qaytilmaydi. Erkakcha gap 15 million so'mdan keyin berib olaman. 15 million. Bor narsa. Quyug'i suyug'i. Quyug'i suyug'i. Mollarda kelar holatni ko'ryapsiz. Haqiqatdan zo'r. Osh tayyorlayapti, men to'xtatib turing. Ye. Mol ko'rsatib olaymi? Uni qarang mollar. Jonovlar haqiqatdan to'lab bo'lgan. Sardorga bitta narsani aytayapman-da. Xo'p. O'ylayapman, misol. Jizzaxda, Qashqadaryoda, Samarqand Surxanda, Qashqada tog' ko'p-ku, dala ko'p. O'sha yerda bor, kuzgacha, misol uchun, oktyabrgacha mashinani qo'yib o'qsa, o'tdi. Qanaqa? Bular o'zi chorva, hali bular yem yemagan, lekin mollar o'ta sog'lomligi uchun mollar. Endi bular fermadan chiqqan buqalarda. Tasavvuringizga kelyaptimi qanaqa bo'lib ketishi? Ungacha Sanjarxonga fil bo'lib ketadi-yu. Lekin Sanjarxon bitta joyga 15 milliondan turdisa. Xolasa, aka. Unchamchasini. Voy, nasib qilsin. Duxi yetmay qoladi bu bahoga, bor. O'ta ham arzon mol, bor. Endi olgan odam mazasi. Kim bilaveradi? Hozir. Mashina ichida bor-da, Sanjarxon, bitta simentalim bor, bitta ko'rsatib qo'y. Lekin hozir molni bir ko'rasiz. Qoratlasiz-da o'zi ham. Ko'ringda ana shu mol, bitta addenni. Mana ko'ringda. O'zini olaman deganga ham 16 million 500 mingga berib olaman. Bo'ldi. O'tishaydi. To'xtatdi deng-a. Degan odam mazza qildi bu mollarga. Bitta joyga olgan odammi? Ha, o'ta ham tekin baho bor. Buzodi puliga buqoladi o'zi ham. Xudo xolasa. Hayda, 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 hayda. Hayda, sarma an haydab ke. Tezlat, tezlat. Bu qo'llar haqiqatdan zo'r ekan, tavsiya qilaman. Faqat shoshilinglar. Pochka buzilmasan deb dis olib qo'ysiz. Buzodi puliga buqa degani mana shu bo'ladi. Xudo xolasa. Sekin, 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 sekin. Bu qo'llar qarang. Anon ochim Ahmadjon. Yanda boshqasi yo'q. Bittasi ham dadi yo'q ekan. Yo'q, mollarga haligi rosa olma pishadi. Biz O'zbekistonda baxmalni atlas olmasi bor. Qizil olma, atlas olmasi. Yo'q, baxmalni olmasi bor. O'shani haqiqiy rangida mashi. Siz to'xtating. Bu qala. O, soxta olmasini yeganmisiz? Bitta tishlagansiz, suv. Sanjarxon bosoradi. Men olma soxta olmasini ham olmoqchi emasman. U baxmalni olmasi biz O'zbekistonda nomeradim bilan. Adashdingiz aka. Yo'q, kommentariyada kutamiz davay. Soxta olmasi zo'rmi yo nimanikimi? Bo'ldi, bo'ldi, mana ko'rib olaverasiz. Ko'ramiz, qarang kommentariyada. Chiqar voy. Soxta olmasiga zo'rmi yo baxmalligimi? Haqiqatan qaysi qanday? Lekin soxta olmasi. Mana bu qani qarang, Sanjarxon, mana bu qani sifatini qarang, mana qarang. Bitta tishlaganingiz. Mana Sanjarxon, mana shu addenni savdoga 16 million 500 ming bu qani yaxshilab olib ko'rsatib qo'yaman. Ana shisi bor mana yonidagi 14 million 500 ming so'm. Yo, qo'rqma, qo'rqma, sizga sizga hazillashmaydi uncha-muncha. Kichiklariga endi xudo xolasa unisidan bunisidan unisidan bunisi asatimga chiqyapti. To'g'ri, Sanjarxon boqqa yo toqqa degani mana shu razmiyat bo'ladi. Sifatiga e'tibor berib qo'yaverasiz. Birorta bir pasonsiz molni o'zi yo'q. Bari to'rburchak. Bizda ham bog' bor. Bizda ham bog' bor deyman. Yo'q, xudo xolosa qaytga nasib qilgan bo'lsa ham ketaveradi. Son nechta soni? Soni nechta bo'ldi aka? Voh, rosa 20 ta ekan. Bittingsiz-ku. Bittingsizga mazza qiladi. Sifatiga bitta e'tibor bering, bitta baho bo'ladi, gapimiz tugaydi. Oldim deganiga ketaveradi. Nechi pul qizig'i? Bitta joyga. O'ylab baho qo'yamiz Sanjarxon, nasib qilgan odam olib ketaveradi. Hayda, hayda, hayda. Sanjarxon, menga qarang. Labbay. Ketdi past bahosiga 9.5 million so'm. Hop.
oldi bahosiga boru 10 million 8 ming so'm, lekin boshqa gap siz bo'lmaydi. Bitta joyga chi? Bitta joyga konkret gapga, lekin to'g'ri aytganda bu meyda mol rasxot ko'p sanjirxon. Telefon qilib, jicha xayr xudosini so'rasa ham o'tib bera olmayman, sabab shuni ichiga qilib qo'yaman. Meni tushunib oldingizlar, xudo xolosa meni endi mana gapimni ham eshitib turibdi, shu olmoqchi bo'lgan odam menga ko'rib bo'ldi, uka. Ya aka mol chiqaring desa, mol berib boramiz. Nech pul o'sha? Bir joyga boru. 10 million ana 400 ming so'mdan bu partiyani ham beraman. Lekin boshqa gap so'z bo'lmaydi. 10 million 400 dan. 10 million 400 dan. Bitta joyga. Bitta joyga. O'zbekiston xohlagan joyiga dastavkasi. Dastavkasi meniki. Hayda bu yoqqa. Hayda, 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 hayda. Qating. Qo'ysin jaha. 10 tasini olaman desak. 10 tasini olsa ham shu baho. Keladi 20 tani, 10 tani u yoqqa, 10 tani bu yoqqa qilaman, men bo'lganini xolaganini olib ketaveradi. Ya'ni men bo'lganini deyaverasiz. Voy, men bo'lib bersam, u tanlab olsa, unga yaxshi emasmi olgan odamga? Yana to'g'rimi, akalar? Men bo'lib bersam, u tanlab ketsa, men hamisha bor, oluvchini yutuq tarafiga yuraman, o'zimni foydam yurgan yo'qmi hozir? Bo'ldi, u tanlaydi-da shunda. Shunaqa. U tanlaydi. U tanlab olib ketadi. Ha, yemishlarni ko'rsatdim, quruq somon bilan sinjiroq, tirikchiligi shu mana. O'zi ko'rinib turibdi-yu. Ichida bitta Mickey Mouse ham bor-a? Keyin sanjiroq buni ichida bormi? Shohlimol yo'q. Ana bitta qut shohligi bor. Bo'ldi. Endi sanjiroq mana ularni pasonni qarang. Bu pasonni qarang. Buni qarang. Ha, shimollar haqiqatan bakansa baqsa 30 million 40 million buqa bo'ladi. Zotni ko'ryapsizmi tozaligini? Krizaga, voy. Hayda, hayda. Sanjiroq bu vodiyga ketadimi, vohoga ketadimi, bilasizmi? Men aytayman, aytmay qo'yaveraymin. Yo, Andijon yoki Xorazmda. Bu buqalar Qashqadaryoga ketadi. Xudo xolasa. Mana tan berasiz. Chunki yerda o't ko'p, baribi tog' qir. O't ko'p joyga ketadi-da, bunaqa mol. Bitta Namanganlar yakidan so'ng hozir avjida. Lekin mana shu mollarni bor-ku, 3 oydan keyin xudo xolasa 14-14.5 birpasda bo'ladi, 2.5 3 oyda bo'ladi. Yem bermasa ham bo'ladi. Shuni o't tursa bo'ldi bo'ladi. Nima qilyapsan? Haydamaysanmi? Yurmayapti-da. Yemishga borib qoldi-da. Hayda, hayda ko'tirib qo'yaman. Hoy. Lekin u yoq bu yoq dedik-ku. Xudo xolasa u viloyatga, bu viloyatga deyapmiz. Kim olsa ham mazza qildi. 10 million 400 ming so'mdan haqiqatan 2 oy yoki 3 oydan keyin shunaqangi ko'zga ko'rinib qoladi. To'g'ri, hozir kichkinadir. O'zingizga kichkina ko'rinishi mumkin. Lekin 1 oydan keyin afsus qilmaysiz. Qo'nchibek, qilaman. Mazza qilasan shunolarni-chi. 10 million 400 ming bitta joyga dissa deb bo'shatib qo'ysangiz, yayraverasiz. To'g'rimi? Sadvonbek. Sanjon keyin kattalarni chiqaramiz. Qani? Chiqyaptimi? Hayding Omadjon. Uchastkadan ham molimiz bor, videoga olamiz, xolosa ertadan ham xolosa ertadan ham olib ketaveradi. Qo'yingki sanjon ham molimiz ko'p, kelib olib ketaveradi tanlab. Bo'ldi. Chiqinglar-chi. Chiqadoring. Xudo xolosa video chiqsa, dastavkaga shu bitta ikkita qo'shadiganlar harakatini qilaveradi, qo'shib-qo'shib yuklab beraman. Bugun xudo xolosa kechki ikkita mashina yurgizamiz, xudo xolosa. Toshkentga ham mashina bor bugun, toshkentliklar ham astadil bo'lib turaveradi. Bo'ldi. Video chiqib ketadi-a. Ha, Angren, Ohangaron, Olmaliq, Bo'ka, hamma joy mashinalarga qarab. Mollar, chempionlar. Chiqish qarang bularni. Bo'la. Bitta-bitta mazasi. Hayda, hayda, tez. Sadba oyog'im udib olmasin mol. Manzil yana qaytarib qo'yib, Farg'ona viloyati Guvoyda tumani, Yangiqo'rg'on shaharchasi, Chumboshi. Sanjixon, bular bari paltadashga enini ham ko'rib olaverasiz, boqqan odam mazza qilaveradi. Tog'da yemga. Xolosa dalaga qo'yib olsin. Xolosa dalada boqsin, ha? Yetiltiraman degan odam yemga olib kiradi. Yo'q, yana katta yetiltiraman degan odam dalaga o'tga haydaydi. Ana bu qala qarang. Zo'r o'tdi mana shunday o'tgani qarang. Jonivorlar. Bu qala o'ta ham baqvat ignatsalar. 15 ta. 15 bosh, ha? Teng endi. 15 bosh. Ana bu qullar. Boqaman degan kelganlarimizga xolosa mazza qilasizlar. Shunday qiling. Sanjadon, mol olmaydigan odamdan mol og'iz so'raymi bugun?
Şu video ko'rib o'zi malamoqchi bo'lmaydi, lekin to'xta, mashinada bir ish bor ekan, shu mollarda deydan qilib qo'yaymi? Davay, shuni aqlingchi. Hazil. Nima deysiz? Hazillashmayapman lekin. Son nechta, Lashxon aka? 15 ta. Nima qilan? Xuddi o'sha gapimga arzigulik ish qilib qo'ya. Bitta joyga bordi Sanjarxon. Oy. Ov. Kim hisob ketyapsan aka? Oldim degan marti bo'lsa bordi. 15 million 300 ming so'mdan gap tugadi. Uy? 16 million 300 mingdan. O'zim ham qo'rqib ketdim. 16 million 300 mingdan bitta joyga ketdi. Agar ichida bordi Sanjarxon. Ha. Bir dona agar 16.5 millionlik mol top bersa ham bordi, qolganiga pul bermay qo'yaveradi. Eng kichkina ham o'zi 16.5 million oshiqqa arzidigan buqa. Yomon bo'ldi, 15 million 300 ming. O'zim ko'pul tashadim, mol top ketdim, har narsa. Nadek nima xos? Yetmaganiga dada, puldan yetding deb o'radim o'zi ham. Endi xosan es deb olardim-da. Ha? Xosan es deb o'tdi bular. Men lekin. Ana sen. Bilasmi sanayman? Sanjadan bu qolar. To'xtating, bo'pti mana shu gapga. Bilasmi sanayman? Qanchadan? 16 million 300 mingdan etyapman. Mol olmaydigan odam ham shu videoni ko'rib mol olaveradi. Salqol yeb qo'yishiga. Adashib ketdi 15 million 300 deb o'tdi. Sanjadan qalay bo'ldi qisqasi? Xullas mazza qildik. Lekin malomiydi odam ham malovat ham olmaymi? Bugun shunaqa bo'ladi. Bugun yayraydi akalarimiz. Sardor aka? Hoy. Past baland bitta ayting, shunga qarab mana mollabda ko'rsatib olaman. Sanjarxon, past balandga bordi, mayli endi bir mart bo'lib gapirib qo'ydik. Bor ana 16 million kattasi bor. Aha. Olgan odam mazza qilsin. Bor ana 17 million 300 ming so'm. 16 million 300 dan 17 million 300 gacha. Shunday, bir joyga bo'lsa 16 million 300 ming so'm. Labzimdan qaytmayman. 17 million 300 ming. Aha. Ketaveradi. Kirgizaga endi. Kirgizaveramiz. Qayoqqa ketamiz? Lekin Sanjarxon sifatiga e'tibor bersin. Mol ko'p, molda moli bor. Bular o'zi Rossiyski vilkasi bilan turibdi, xudo xolosa pasonni ko'rib olaversin bu qolarni. Xudo xolosa. Bular oddiy mol emas, to'g'risini aytish kerakda. Yomon bo'ldi. Xudo xolosa. Bitta-bitta ko'p haydamaydi. Tez bor-boratda, tez bor-boratda. Ana bu qolar. Ana shunday o'tovsin. O'tovsin, o'tovsin. Cho. Ha, tez haydab o'tdinglar akalar. Har biri qora atlas bular. Daqol. Tegas motoram zo'r joyda-da. U oxiridan qadar ayiqda. Ko'ti ham sandalagan o'zi hamchi. Cho. Qolar ko'rib mazza qilyapsizlar. Sanjarxon ketdi uchastkaga. Ketdi uchastkaga boramiz. Yana uchastkadagi bu qolar bor, u yoqda ham hozirlar ko'rsatamiz. Bemalol kelaverasizlar, daqolasa. Qilib qoldim. Bu yoqda ana sheriklar. Lekin bugun narxlar menimcha o'ta udadi bo'ldi deb o'ylayman. 8. Monopartiyani chiqarib olinglar. Xo'p deganda akalar, xohlasa endi uchastkaga keldik. Sekin bu yoqda ko'rsatamiz. Sanjarxon? Bitta 140 boshida. 145, a? Ha? 140 degan Sanjarxon, yana 18 ga kelib qo'shildi. 18 asadkasi. 32 ta aqa tushdi, 18 ta betga tushdi. Aha. 18 aqa, 18 ta. Yo'q, 18 ta baqa tushdi, 32 ta aqa tushgan. Ha, tushunaldim. Hozir bordi Sanjarxon beyda yo 54 ta, 56 ta men hisobim bo'yicha. O'tkazgan biladi, o'tkazgan nechta? Betta hozir sizda. 54 ga yaqinroq. Yo'q, men Sanjarxon kecha o'zim yo 54 ya 50 6 ta. Bitta oxirda san ham aniq qilib qo'yasan. Sonni aniq qilib beraveraman. Telefon qilgan odam. Biz video bo'yicha ham ko'rib olaveradi aka bir joyda. Demoqchi emas, Sardor aka mollar o'zining holatiga qaytibdi, sifati zo'r. Bitta joyga savdo bo'lib qolsa, anaqa ko'ngil qoldi bo'lmaydi. Bittada, bittada. Olasan sotib olsan ham vaqt. Xolos, Sanjarxon oddiy mollar bor, sifatini ham hozir ko'rasiz orqalaridan. Beyda bari karamka mollar, sifati bor, oyoq qo'li baqvot. Fondni ko'rikdan o'tib bo'ldi bular, ha? Ko'rik sog'ligiga zo'r, bexijolat. Keng kirasizmi ichiga? Kiraman. Kepak so'may turing. Turet ya, o'tki molni haydaymiz baqa. Kepak so'may turar endi, videodan solinadi. Mana janavarlar. Yotishlar. Turg'izaymi bir mana shuni? Nima qilib qo'ydi-da? Sanjarxon bizda endi bilasiz, cho. Molga qattiq qaraladi, ammo molni enini qarang. Sifatini qarang. Bir yurgizaymi? Haligi yana esimga tushib ketyapti. Qaysi? 15 yil o'tdi. Aytdim-ku, mol olmaydiganlarni mol og'iz so'raymi dedim-ku. Sanjarxon mana shu to'qol buqamiz. Addenni savdoga 13 million 500 ming so'm. Men borini borcha yetib ketaveray. Qancha? 13 million 500 ming so'm. Mana shu buqamiz, mana shu yalanib turgan buni to'qol pasonni ham ko'ryapsizlar. 13 million so'm. Mana Greenford olib ko'rsatib qo'ying. Sifatlarini. Bitta qo'da ekan bular. Bitta qo'da. Ana shu buqa ham bor Sanjarxon.
14 300 000 so'm. Molni holati bor bitta. Bitta qo'da deganimizda hammasini tamg'asi bitta ekanda, o'shanga 13 500 000 so'm. Simmentaldan. Gibrid lekin tozasi emas, buni ham aytaveraman. Qalbon to'sib turing shu yerda. Chiqaversin. Chiqaversin. Chiqaversin, chiqaversin. Bu yoqqa ketaveryapti-yu. Chiqsin, chiqsin, chiq. Sadoqa o'z bitta necha pulga necha pulgacha molingiz bor? Sizga aytaymi Sanjar xon, bitta dangal gapni aytaymi? 11,5 milliondan boshlab bor-ku. Hop. Bo'lsa xalqqa bo'lsin, menga qaram 15,5 gacha ham qo'yib beraman. 15,5 milliongacha. Ana shu buqalarni ham berib olaman. Bu ham bor. Mana shu buqalar ham ketadi. Dastavkasini hech tilga olmasin. Men aytgan baho bo'yicha O'zbekiston bo'yicha qilib beraman. Bo'ldi. Keyin Sardor aka. Oy, bitta joyga qanaqa hisob? Bitta joyga ham aytib qo'yaman. Agar oldim degan marta bo'lsa, mana hozir yuklab beraman. Sababi aytganimizda ha Sanjar bilan bu Sardor faqat tog'da dalani gapirib qoldi, bular nima deb o'ylashmasin. Hurmatli yuklar, asa dalabob haqiqatdan dalabob mollar ekan. To'g'ri, xonadondan boqsangiz ham zo'r, lekin toqqa boshunday yaylovlarga mana vohali akalarni qo'yib olsa bormi? Aytganimizda kuzgacha ham bu mollar tekin sizga dast bo'lib qoladi-da. Sanjar yurib qilaman. Agar bitta joyga bo'shatsangiz, yutug'ingiz. Bitta joyga aldan qaytmadingiz-a? Tushunmadim. Bitta joyga naqa? Yo'q, yo'q. Mana shu molni ichida bormi? Sanjar, menimcha bu mol 56 ta. Men chunki kecha daftarda chiqqan molni hisoblaganman, bitta 56 ta mol. Hozir to'shni yana esimga keldi. 56 ta molim ichida bor, 10 ta shoxli mol yo'q. Bo'lsa 10 ta chiqadi, lekin shoxli bo'lganda ham namunali orqasi o'ta zo'r bo'ladi. Mana shoxli mollar ko'rib kelyapsiz, qanaqaligi. Endi haligi odamlarga to'qal qiziq tuyuladi-da, bizga qiziq emas unisi. To'g'ri. O'zingizga to'qolmoq boqyapsizmi hozir? Yo'q, yo'q, bizning mollar. Sanjar xon, mana endi haligi nima desam bo'ladi? Bu bir martlik qilib gapirishda o'zi ham bir katta martchilikda, lekin men gapirib qo'yganimdan keyin lafzimga javob qilaman. Mana shu yerdan bordi Sanjar xon. Hop. 11,5 milliondan endi gapirib qo'ydim. 15,5 gacha deb qo'ydim. Mayli 15,5 gacha mol qilib beraman kattasini. Lekin kattasini olganlar bor-ku, 1 million 1,5 milliondan yutug'i bor. Uni o'zim yaxshi bilaman. O'ng qarang, karapkan. Sadir aka, mana qana narsa. Bitta joyga xohlasa, ko'nglim chitcha nimani sezyapti-da? Sanjar xon, agar bor bitta gapda bu hazil huzul gap emas, bo'ldi men yigitchasiga oldim. Mana zakalatingiz mol menga o'tdi deydigani bo'lsa bor-ku Sanjar xon. Bitta gap bor, men yaxshilab o'ylab olay. Keyin endi undan keyin o'tib bera olmasam kerak, lekin men shu bahodan keyin. Aha. Kiraversan hozir. Sanjar xon, nasib qilgan odam bo'lsa bor-ku. 12 million 8 ming olib ketaversin, gap tugadi. Bitta joyga? Bitta joyga. 12 million 800 dan. Ha. Agar o'zimga shunaqa molni, agar uyimga, agar 12,5 millionni olib kelsa, men o'zim olaveraman. Mana martchilik qayda turibdi. Mana shu yerdan bir hisobga olavering. Mana ko'k birga turibdi-yu. Mikki Maus. Mana o'zi o'ziniki. Mana hozir ko'k yangi chiqqan. Yangi taqilyapti u chegaradan o'tayotganda. U hamma ko'k birga emas, Rossiyani moli emas u. Yana ko'k birga kelganda Rossiyani deb o'ylamanglar. Nagi tomondagi o'ziniki ammo kichkina turibdi. Bular Sanjar xon har bittasi tamojnidan o'tganda taqiladi. Chunki anaqasi bo'ladi-da, ruxsatnoma bo'ldi, tamojniga kirishga bu mollar haqli, karantindan chiqqan hisoblanadi. Keyin vilka qo'yiladi, keyin mol tamojniga qarab keladi. Oldin sariq taqiladi, hozir ko'k taqiladi. Hozir buni misol bu partiyada ko'k taqilsa, keyingi partiyada sariq kelishi mumkin. Yo sariq yo ko'kda keladi. Kattalardan bittasi. Mana. Yaxshi, vajohat yomonmi? Keling, Sanjar xonga bir pason ko'rsataman. Haligi TikTok'larda yuryapti-yu, ada Rossiyani o'zida, chet davlatlarda, ashuni zotidan, kallani qarang. O, kallani qarang. Sanjar xon, mana shu buqani necha pulga berib olay? Necha pulga bermoqchisiz? Sanjar xon, bo'lsa-chi, olgan odamga bo'lsin-da, men hali birovni bir ortiqcha pulini olay deb mol sotmayman-da, lekin men shu molni 14 million 500 mingga berib olaman. Lekin asli bu molni bahosi 15,2-15,3, lekin 14,5 mingga berib olaman. Buni so'yib oldingiz mashinani. Endi olgan mazah qilib qolsin. Meni bir hislatimni, molimni baxt ko'rib, keyin bilib olaveradi. Bo'ldi. Sadir aka, oy, endi xayrlashamiz-a? Sekin xayrlashamiz. Albatta, Sanjar xon. Xudo xolosa oladigan vaziyat. Olgan odam yutaveradi. Bu rossiyskini olmagan odam yutkizaveradi. Olgan odam borgan sari yutib olaveradi. Bitta qaytarib beringmi? Uni o'qing.
İkilesinden bulgeniz yakışı buladı. Maydan. Şimdi sence daha nazı... Kriket kaldı. Uşa malam lebiz boyunca şimdi kiter. 15 yarım milyon. Çünkü bu mal öz cüdek et denirse. Ne oldu? Bol da sence daha... Rahmet. Sağ duraki. Mayla. Dokalası hızmetlerimiz hareket edip kilo verdi. Dokalası. Çıkarın diye geldi. Bana kiter mal bugün. Hürmetteki güler. Hemen çoluğumuzu Allah'ın berekebi etsin. Hemenimiz giyem. Şuna kadar sıfatlı mallardan. Şuna kadar nasıl da bu kollardan bakışlık nasıl olsun. Sağ oluyla salamat oluyla. Samarkand'a aittik. Ana, gelecek bir. Zor da valla. Gelecek.